deputatlik bilan bog'liq, undan tashqari General Motors'ni masalan deylik, eng trendga chiqarishdi. Asosan men deb o'ylayman, davlat lavozimlari bilan bog'liq qanaqadir kichik bir ko'ngilsizliklarni hisobga olmaganda qolgan hammasi yaxshi o'tdi. Koronavirus bizga O'zbekiston xalqiga eng og'ir qanaqa keldi-da, mushkul olib keldi. Sportga, musiqaga, kinolarga, seriallarga juda ham katta e'tibor berildi. Ushbu yilda O'zbekistonda sizcha yil voqeasi nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi. Dabdala bo'ldi. Sabab nimadan norozisiz? Hamma narsadan. Yaxshi shu kasal tarqalgani bo'ldi bizlarga. Yangi yo'llar qurildi, uylar qurildi, garacha yangiliklar ko'p bo'ldi lekin. Festival bo'ldi, o'shanga juda ham xursand bo'ldim. Bizga yangi ochilayotgan, aylanadigan joylar, u vashi zo'r. Juda ham katta qurilishlar bo'lyapti. Prezidentimiz Afg'onistonga yordam berdi. Nima? 6 ta vagonda oziq-ovqatlar jo'natdi. Qo'yli bozor buzilyapti. Joyiz qovamiz. Muammo bo'yapti bu. Bu muammo joy bilan ta'mirlashmayapti. O'quvchilar o'zi yiqqan o'sha ballari bo'yicha ular ham hisobga olinadigan bo'yapti. Bu ham juda katta yoshlar uchun katta imkoniyat hisoblanadi. Anchagina yaxshi ishlar qilindi-da, xullas. Pensionerlarga ancha yordam berildi. Ayniqsa men bir yangi kiyotgan, yangi yil arafasida hamma pensionerlarga nujdoyishimsiga juda ham xursandman. Endi prezidentlik saylovida yaxshimi? Boshqa yangilik yo'q lekin. Voy, siyosatdan xabarim yo'q. Talabalarni ko'proq jalb qilgani bo'ldi. Super kontraktlar oshirildi. Haliga tomayman. Nima deb bo'lasa? Yaxshi o'tdi hammasi. Yil voqeasini O'zbekistonda Yangi O'zbekiston bog'ini men o'zim qurganman. O'sha yerda ishlaganman. U darajada o'zgarish ta'al ko'rmaganman o'sha yerda. 3 oy ichida o'sha darajaga yetkizdik o'sha yerda. Bu saylov bo'ldi menimcha. Benzin narxi juda ham ko'tarilib ketgandi. Ancha ta'sir qildi lekin. O'zbekistonda yangi yil olib qolyapqanda yaxshida shunisi. Bilmadim. Deganda ko'chalarimiz ancha joylar asfaltla bo'ldi. Mana endi ancha binolarimiz tushdi. O'zgarishlar katta O'zbekistonda. Bu yil voqeasi sezilarli hech narsa yo'q. Yeminni aytadigan. Bog'imiz ochildi Yangi O'zbekiston. 2-3 davlatga borib keldim, aylanib. Hozir mana prezidentimiz sharoit yaratib qo'ydilarki, bemalol chiqa olamiz. Oldin chiqa olmasdik hech qayoqqa. Mana endi hozir ham aytayotgandim, menimcha shaxmat chempionati bo'lsa kerak. Mana manbi har xil yangi qurilishlar, u bu yil voqeasi nima bo'ldi? Yil voqeasi kallasida sotilyapti, shu bo'ldi. Yil voqeasimi? Navarali bo'ldim. Manimcha saylov bo'ldi. Yil voqeasi anu qurishdi-ku, qarshida zavod, gaz zavod. O'sha. Ey shaxmat chempioni anu bola bor-u, yosh. Shu. Ingliz tili o'qituvchilarga 1 milliondan pul tashab berib, kerakli kitoblar oylar dedi. Menga ana shu ma'qul keldi. Rahmat prezidentimizga.